Assalomu alaykum vatandoshlar. Efirda hafta yangiliklar bilan Migrant News Digest va men jurnalist Tolib Rahmatov. Yakunlanayotgan haftaning eng katta va muhokamalarga, shuningdek, ko'pchilik olqishiga sabab bo'lgan yangiligi O'zbekistonning Ukrainadagi harbiy mojaro yuzasidan o'z pozitsiyasiga aniqlik kiritgani bo'ldi. Bu haqda sal keyinroq tugayotgan haftada Ukrainadagi vatandoshlarni Polsha orqali O'zbekistonga evakuatsiya qilish amaliyoti yakunlandi. Ma'lum qilinishicha, O'zbekistonning Ukraina va Polshadagi elchixonalari xodimlaridan tashkil topgan shtab 18 kun mobaynida tashkiliy ishlarni amalga oshirgan. O'zbekistonliklar jamlanadigan punktda barcha sharoitlar tashkil etilib, issiq ovqatlar, ko'rpalar yetkazilgan, zarur tibbiy yordam ko'rsatilgan. 28-fevraldayoq Polshaning Katowice shahri aeroportidan ortida O'zbekistonliklar bo'lgan birinchi samolyot Toshkentga uchib keldi. Uzbekistan Airways Polshadan hammasi bo'lib 25 ta maxsus parvozni amalga oshirdi va 5786 vatandosh O'zbekistonga evakuatsiya qilindi. Bu haftada O'zbekistonning Kiyevdagi elchixonasi ham o'z manzilini vaqtincha ko'chirishga majbur bo'ldi. Bugungi kunda elchixona Lvov shahrida faoliyat yuritmoqda. Ukrainada qolgan o'zbek migrantlari elchixonaga quyidagi elektron pochta orqali murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Xayr karantin, qo'shnilarga qatnovlar tiklanmoqda. Nihoyat 2 yil deganda O'zbekiston-Qozog'iston o'rtasidagi avtobus qatnovi tiklandi. 16 martdan boshlab O'zbekistonning Toshkent va Chirchiq shaharlaridan Qozog'istonning Nursulton, Olma-ota, Qizilo'rda, Turkiston, Irgeli, Chimkent shaharlariga avtobusda borish mumkin bo'ldi. O'tib borayotgan haftada O'zbekistondan Qozog'istonga to'xtatilgan yo'lovchi poyezd qatnovi qachon boshlanishi ham ma'lum bo'ldi. O'zbekiston temir yo'llari axborot xizmati xabariga ko'ra, ikki davlat o'rtasidagi ilk qatnov Nukus-Beynov-Nukus yo'nalishida 2022 yil 1-apreldan boshlab yo'lga qo'yiladi. Yo'lovchi poyezdi Nukus temir yo'l vokzalidan haftaning seshanba, juma va yakshanba kunlari yo'lga chiqadi. Beynov stansiyasidan dushanba, chorshanba va shanba kunlari ortga qaytadi. O'zbekistonga xush kelibsiz. O'zbekiston chegaralari barchaga ochildi. O'zbekistonda deyarli barcha karantin choralari bekor qilindi. 1-martdan e'tiboran jamoat joylarida niqob taqib yurish talabi bekor qilingan edi. Endilikda O'zbekistonga kirib kelayotgan chet ellik fuqaro emlanganlik yoki COVID-19 virusiga PCR testining salbiy natijasini taqdim etsa kifoya qiladi. 2022 yilning 16 mart kunidan boshlab O'zbekistonda emlanganlik sertifikatiga ega bo'lgan xorij fuqarolaridan O'zbekistonga kirishda PCR test natijasi talab qilinmaydi. Agar bunday sertifikat mavjud bo'lmasa, kamida 72 soat oldin koronavirus infeksiyasiga qarshi topshirilgan manfiy PCR test natijasi zarur bo'ladi. Agar ikkisi ham yo'q bo'lsa, unda chegara o'tish punktlarida ekspress antigen test topshirishi talab etiladi. O'zbekiston, Qozog'iston hamda O'zbekiston-Tojikistonning quruqlikdagi chegaralaridagi o'tkazuv punktlari orqali fuqarolar o'tishiga ham ruxsat berildi. Bundan tashqari O'zbekistonga kirish uchun xorijiy fuqarolarga elektron e-viza taqdim etish boshlandi. Yakunlanayotgan haftada Rossiyada ham karantin cheklovlari bekor qilinmoqda. Rossiyaning barcha hududlarida ham COVID-19 virusi tarqalishi munosabati bilan joriy etilgan cheklovlar birin-ketin bekor qilina boshlandi. Moskvada 15 martdan boshlab jamoat joylarida niqob taqish talabi bekor qilindi. Shu bois jamoat transportlari va bekatlarida niqob taqishga chorlovchi hamda ijtimoiy masofani saqlashga doir stikerlar olib tashlandi. Hozircha Sverdlovsk viloyatida niqob tartibi saqlanib turibdi. Endi nima qilamiz? Rossiyada dollarda pul yuborish to'xtadi. O'tib borayotgan haftada Rossiyaning eng yirik banki Sberbank xorijga dollar yuborib bo'lmasligini ma'lum qildi. Shunday qilib Sberbank onlayn ilovasi orqali chet elga pul o'tkazmalarini dollarda amalga oshirish mumkin emas. Bunga Sberbank onlayn hamkori Western Union Rossiyada faoliyatini to'xtatgani sabab bo'ldi. Endi Sberbank mijozlari naqd ko'rinishda bo'lmagan pullarni chet el bankidagi kartaga yoki hisob raqamiga telefon raqami orqali o'tkazishlari mumkin. O'zbekistonliklar misolda aytilsa, Rossiyadan O'zbekistondagi kartaga so'm yuborsa bo'ladi.
O'tayotgan haftada deputat Kusherbayev O'zbekistonning chet eldagi konsulliklarida pasport qimmatligi bo'yicha Tashqi ishlar vazirligiga so'rov kiritganini bildirdi. U vazir Abdulaziz Komilovga O'zbekistonning xorijdagi konsulliklari orqali pasport vatanga qaytish sertifikati narxlarining yuqoriligi yuzasidan deputatlik so'rovi kiritgan. Vazirlikka yuborilgan so'rovda to'lovlarning yuqoriligini asoslash va kelgusida pasaytirish choralarini ko'rish haqida so'z boradi. Avvalroq Kusherbayev konsullikda pasport olish uchun belgilangan narxlar Markaziy Osiyodagi eng qimmati ekanligini ta'kidlagan edi. Eslatib o'tamiz, Migrant Mobi ushbu mavzuda jurnalistik tahlilini e'lon qilgan va mutasaddi tashkilotlar mazkur masalaga e'tibor qaratishlarini so'ragandi. O'tib borayotgan haftada Roskomnadzor YouTube harakatlarini terroristikka qiyosladi va Google'ga talab bilan chiqdi. Albatta, hozircha video hosting xizmati bloklangani yo'q. Ammo Roskomnadzor qat'iy ohangda YouTube ma'muriyatidan ruslarga qarshi tahdidlarni tarqatishni bas qilishni talab qildi. Eslatib o'tamiz, o'tgan hafta oxirida YouTube butun dunyo bo'ylab Rossiya davlat media kanallarini bloklashni boshlagan edi. Shu o'rinda YouTube kanalimiz obunachilariga bizning yangiliklardan o'z vaqtida xabardor bo'lib borish uchun Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni tavsiya etib qolamiz. O'zbekiston Ukrainaga gumanitar yordam yuboradi. Dasturimiz so'ngida O'zbekistonning Ukrainadagi voqealar yuzasidan bergan bayonoti xususida. Rossiya Ukrainaga bostirib kirganidan 3 hafta o'tgach, nihoyat Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Oliy Majlis Senat yalpi majlisida qilgan chiqishida qurolli mojaroga nisbatan O'zbekistonning rasmiy pozitsiyasini bildirdi. Unga ko'ra, O'zbekiston Ukraina sharqidagi ayirmachi respublikalarni mustaqil davlatlar sifatida tan olmasligini, aksincha Ukrainaga insonparvarlik yordami ko'rsatishini bildirdi. O'zbekiston respublikasi Ukrainaning mustaqilligi, suvereniteti va hududi yaxlitligini tan oladi. Biz Lugansk va Donetsk xalq respublikalarini tan olmadik. Tashqi siyosat konsepsiyasiga asosan O'zbekiston hech qanday harbiy siyosiy bloklarga ishtirok etmaydi va bizning qo'shinlarimiz, ya'ni harbiy kuchlarimiz xorijdagi qurolli mojarolarga jalb etilmaydi. Bu parlament tasdiqlagan qonun asosida. Xullas, yakunlanayotgan haftadagi muhim voqealar haqida qisqacha mana shular edi. YouTube bloklanadimi, ishingizni yo'qotasizmi yoki karantin tiklanib qoladimi? Bular unchalik ham ahamiyatli emas. Eng muhimi sog'liq va og'ir vaziyatda asabni asray bilish. Unutmang, oyning 15-i qorong'u bo'lsa, 15-i yorug' deyishadi. Yaxshi kunlar hali oldinda. Keyingi haftada ko'rishguncha salomat bo'ling.